Xormela, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charcha yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Tuzumsiz? Yaxshi. Aka, bitta oyoq kiyim kerak edi bahorga mos. Yaxshi yuqorog'idan, lekin sifatlisidan ko'rsating bitta, jigar. Ha, to'tislarni ko'ring aka, bu yilgi modalar chiqdi. Yangisidanmi? Ha, Размер i bormi buniki? Bor. Bu nechi pul? Bu 270 mingdan. 70 ming. Скидка da 240 qilib beramiz. Скидка ketyapti. Ha. Ya'ni mana shu любой oyoq kiyim olsam 10% скидка. Shimlarchi? Shimlar 10%, hammasi. Kiyim 10% скидка. Hamma narsa do'konda. Sviterlar bormi? Bor. Sviter, kepkalar, jigar. Kepkalarni ham ko'ring. Ha, o'zimga mosidan bormikan? 90 mingdan 160 minggacha. Buni sal katta qilish kerak ekan, jigar. Hozir men kattaroq qilib olaman. Buni o'zingiz kiyib oling. Qalay bo'lib turdi? Menga mana qichiq oyoq kiyimlardan ko'rsating, katta bolalarnikidan. Asicslarni ko'ring, mana bu Asics, Nike. Bu 260 ming, Ha. shunda 225 ming. 220 ham bo'ladi. 270 bo'lsa, 245 ham bo'lar ekanda. Yana nimalar bor, jigar? Qani yuringchi. Bir ko'rsatib ketingchi do'konlarni. Shimlar bor. Shimlarimiz ham. Shimlar keldi. Jinsi. Jinsi. Bahorga. Nechi pul bunaqa? Bular 160 mingdan. 160 ming. E, любой shimlar bor hozir. Ha. Hammasi 10% скидка. Ha. O, bu yoqchi. Yo'lar mana bular keldi, bular keldi, bu keldi, bu Tepa keldi. past. Tepa pastlar. Bahorgi, mana bular bahorgi. Mana bular bahorgi. Orqangizdagilarchi, jigar? Orqangizdagilar. Orqadagilar futbolkalar, jinsilar. O, mana shundan menga как раз katta bolanikida, to'g'rimi? Bosib olamizmi deyman. Buni qarang, lekin mana ham zo'ri. Ha. Ketdi bunaqasi. Aylanaylikchi, yana nimalar bor ekan? Bu yoqda ham shimlar bor ekan-ku, jigar. Bular keldi mana. Bu yilgi moda bu ham. Bu yilgi moda. Sifat qanaqa kiyim do'konda, kiyimlar? Zo'rmi? O'zingiz javob berasizmi? Obunachilarim kelsa xafa qilmaysizmi? Cho'tki kutib olasizmi? Bo'ldi. Shimlarchi bu tomondagilar, bu yoq jinsovka. Bular jinsi hammasi. Bo'ldi. Jigar, mana shu kepkani siz kiyib oling bitta boshingizga. Sizga o'zim ikki qavat qilib. Bunday qiling, buni kiyib oling. Sizga yomon yarashadi, ko'rdingizmi? Yarashtirib qo'yaman. Bu yoqda yana ko'ylaklar, sviterlar. Ha. Bo'ldi. Bu yilgilar. Jigar, menga o'sha oyoq kiyim bering, bo'ldi, ko'rdim hammasini. Размер ingizdimi? O'zim размер imni topib bering mana shunda.